Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. 12-may kuni Toshkent shahridagi Milliy matbuot markazida Navoiy kon-metallurgiya kombinati tomonidan matbuot anjumani o'tkazildi. Tadbir Navoiy kon-metallurgiya kombinatida 2026-yilgacha qimmatbaho metallar ishlab chiqarishni ko'paytirish dasturlarining amalga oshirilishi, ko'zda tutilgan modernizatsiya tadbirlari, istiqbolli loyihalar samaradorligiga bag'ishlangan Navoiy kon-metallurgiya kombinati yangilanish va taraqqiyot sari mavzusi ostida bo'lib o'tdi. Mana 17 yildirki mamlakatimizda har yili may oyining 3-chi yakshanbasi O'zbekiston Respublikasi konchilik va metallurgiya sanoati xodimlari kuni sifatida nishonlanib kelinadi. Kasb bayramini nishonlayotgan Navoiy kon-metallurgiya kombinati jamoasi mustaqillik yillarida ulkan bunyodkorlik va iqtisodiy yuksalishlar yo'lini bosib o'tgani ta'kidlandi. Bugungi kunda qariyb 60 ming nafar turli kasb egalari mehnat qilayotgan kombinat qudratli ishlab chiqarish obyektlari va infratuzilmasiga ega gigant korxonaga aylandi. Mendeleyev jadvalida 100'dan ziyod element bo'lsa, shularning aksariyati oltin, kumush, mis, tabiiy gaz, volfram, kaliy tuzlari, fosforitlar, kaliylarning tasdiqlangan zaxiralari bo'yicha O'zbekiston istiqbolli rudalar jihatdan MDH davlatlaridagina emas, balki dunyo miqyosidagi yetakchilardan biri hisoblanadi. Kombinat direktorining iqtisod bo'yicha o'rinbosari Nurmat Jolibekovning kun.uz muxbiriga ma'lum qilishicha, bugungi kunda O'zbekiston oltin ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda 10-chi o'rinni egallaydi. Oltin zaxirasi bo'yicha esa 9-chi o'rinda. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan tasdiqlangan 2017-2026 yillarda kombinatni rivojlantirish dasturlari yaqin 10 yilda tarixiy ahamiyatga ega loyihalarni amalga oshirishni belgilab berdi. 2017-2026 yillarda 3 milliard 63 million dollarlik 27 loyihaning amalga oshirilishi kombinatda mahsulot ishlab chiqarish hajmini 30%ga oshirib, 31 mingga yaqin yangi ish o'rinlarining yaratilishiga xizmat qiladi. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 28 mart kuni Navoiy viloyatiga tashrifi chog'ida Qizilqumdagi Avminzo Amatoy oltin konlari negizida 5-chi gidrometallurgiya zavodi qurilishiga tamal toshi qo'yilgani ta'kidlandi. Bundan tashqari, loyihalarni samarali amalga oshirish uchun bir qancha xorij kompaniyalari va sohaning yetakchi institutlari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilayotgani ma'lum qilindi. Xususan, Avminzo Amatoy konlarini o'zlashtirish hamda 5-chi gidrometallurgiya zavodini qurishda energiya samaradorligi yuqori bo'lgan maqbul texnologiyalarni tanlash uchun Rossiyaning EVS kompaniyasi yopiq aksiyadorlik jamiyati jalb etildi. Hamkorlikdagi tajriba sinov ishlari tugallanib, texnologik reglament va loyiha hujjatlari ishlab chiqildi. Shuningdek, Rossiyaning Irgirdmet instituti bilan birgalikda Markaziy kon boshqarmasining oltinni uyumda ishqorlash sexida hosil bo'lgan texnogen chiqindilarni qayta ishlash majmuasini qurish loyihasi bo'yicha optimal texnologiyalarni tanlash uchun tajriba sinov ishlari va texnologik reglamenti nihoyasiga yetkazilgani qayd etildi. Hozirda loyiha smeta hujjatlari ishlab chiqilmoqda. Loyiha yakunida yiliga 15 million tonna texnogen chiqindilarni qayta ishlash quvvatiga ega bo'lgan ulkan sanoat majmuasi yaratiladi. Zaxirasi bo'yicha dunyoda eng yirik hisoblangan Muruntov oltin konini o'zlashtirishning 5-chi bosqichi o'ta muhim loyihalardan hisoblanadi. Buning uchun Rossiyaning VNP Promtexnologiya instituti olimlari jalb etildi va konni o'zlashtirishning 5-chi bosqich konsepsiyasi ishlab chiqildi. Shuningdek, AQShning Integra Group kompaniyasi tomonidan oltin zaxiralarini hisob-kitob qilish uchun karyerning yangi geologik matematik modeli yaratildi. Oltin konni rivojlantirish konsepsiyasi va geologik matematik modelning ishlab chiqilishi natijasida aniqlangan zaxira 2130 yilgacha oltin rudasi qazib olish imkoniyati mavjudligini ko'rsatib bermoqda. Mazkur loyihaning dastlabki iqtisodiy asoslari ishlab chiqilib, joriy yilning 14 mart kuni Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.